Assalomu alaykum obunachilar. Yana bir qator prinsiplarimizni obzor qilib o'tamiz. Shuni obunachilar so'ragan ekan. Bugungi sanagacha 2025-yil 2-may kuni Xudo xolasa obzor qilib o'tamiz. Prinsiplarimiz bir qator zakaz berganlar ham bor. Tayyor prinsiplarimiz ham bor. Kimga shunaqa baquvvat prinsiplar kerak bo'lsa, Xudo xolasa murojaat qilasizlar. Ishlab beraveramiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, like bosib, qo'llab-quvvatlab tursangizlar, kamchiligimiz bo'lsa to'g'rilaymiz. Bir kommentariya yozib, qo'llab-quvvatlab tursangizlar, Xudo xolasa xalqimizga shunday prinsiplarni yetkazib beraveramiz. Bu prinsipimizga keladigan bo'lsak, bir mostlik 1.5 ga 2.40 bo'ldi. Balonni tagida bo'ldi 13lik balon mana. 13lik balon qo'yib ber dedilar. Birov to'rvala bilan traktor press-prisollari 1.5 tonnagacha bemalol ko'taradi. Ramlari shviller bo'ldi. Bortning balandligi 50 sm, reshotkasi 70 bo'ldi. Poldan 1.20 bo'ldi. Tagini pollari konteyner listdan bo'ldi mana. Konteyner listdan qilib ber dedilar, konteyner listdan qilib berdik. Baquvvat. Reshotkasi bu yoqqa ochiladigan. Bu prinsipimizning narxi Qoraqalpog'iston Respublikasiga To'rtko'l tumaniga berdik buni. Buning narxi 10.5 million bo'ldi. Farqopi bor ekan Damazga. Xudo xolasa obuna bo'lib tursangizlar shu nimada ko'raverasizlar narx navosini. Videoda. Ertaga Xudo xolasa buni topshiramiz. Buni razmeriga keladigan bo'lsak 1.30 ga 2.30 bo'ldi. Bortning balandligi 40 sm, reshotkasi 70, poldan 1.10 bo'ldi. Va bu ham zakaz. Xorazm viloyati Xanqa tumaniga mana ramlari shviller 14lik Cobalt balonlar bilan risollar 1.5 tonnagacha bemalol ketadi. 1.4 76lik 1.4 bilan qilib berdik. Bu tentli variantimiz. Farqobi elektromontajlari bilan 10 million qilib berdik. Bu razmerga keladigan bo'lsak 1.30 ga 2.30, tagi pol, tagilarini ham sherga 3.5 santimetrlik qalin poldan taglari mana yaxshi stoplardan, ramlari shviller, krellar juda ham baquvvat mana. Krellar juda ham baquvvat. Traktor press-prisollaridan. Buni narxiga keladigan bo'lsak 9 million. Farqobi elektromontajlari bonus 9 million. Bu razmerimizga keladigan bo'lsak 1.40 ga 2.40, bir mostlik mol qo'y tashiyverasizlar. Nexia, Lacetti, Cobotlarga ketadigan razmerlar 3.5 santimetrlik qalin poldan. Buni reshotkasi olinib qo'yiladigan. Kimga shu reshotkasi kerak payti reshotkada ishlaydi, reshotkasiz kerak payti bolt bilan kela turadi mana. Reshotkasi olinib solinadi. Buning narxiga keladigan bo'lsa 9.5 million, parkovi elektromontaji ichida bo'ladi. Chiroyli narxda. Mashina kraska sepilgan, laklar sepilgan, yaxshi stoplardan qo'yib berganmiz. Bu razmerimiz ham shu razmerdan, lekin tagi konteyner list. Metalika so'ydi. 1.40 ga 2.40. Buning ham narxi 9.5 million. Pol lisida narxi o'ynamaydi rol. Bu ham shu 1.40 ga 2.40. Bu ham tagi konteyner listda. Buning ham narxi shu. Mana yaxshi stoplardan qo'yib berdik. Mana bu yerda mol tashish uchun bu Navoiyga 2 mostlik, yarim krel bu mana. Yarim krel, yarim ichkarida, yarim tashqarida 15lik Lacetti balonlar bilan mana taglari 1.4 76lik traktor press-prisollarida. Mol yana bemalol chiqadigan. Mana 3.5 santimetrlik qalin poldan qilib berganmiz. Bu Navoiy viloyatiga berganmiz. Mol bemalol chiqadi. Buni razmerga keladigan bo'lsak 1.70 ga 2.5 bo'ldi. Yeni 1.70, uzun 2.5. Buning narxi 15.5 million. Bu yarim krellik uchun rasxod ko'p ketadi bunga. Yana bitta rom ketadi. Bu 1,5 ga 2,5, 2 moslik mana lasetti balonlar bilan. Buni ham taglari, romlari 1,4, oslari 1,4, romi shu yerlardan. Buning narxi 13 million. Mana bu ham 2 moslik. 2 moslik 1,60 ga 3 metr bo'ldi bu. Bu 14 million. Farqi elektromontaj ichida bo'ladi hammasini. Mana bu 1 moslik mol tashish uchun. Borti 50 santimetr. Buning ham tagi qo'llari 3,5 santimetr qalin qo'ldan, surali risollardan. Buning narxi 11 million. Farqi elektromontajlar bilan. Mana bu oldida yangi balonlar bilan. Oldidan molning bosh qismi ham o'tib turadigan xayda. Mana 1,5 ga 2,5 bir moslik. Buning narxi 10 million. Farqi elektromontaj ichida. Bu yani 1,30 ga 2,39 million. Mana bu yerda yana 1,30 ga 2 metr 8,5 million. Farqi elektromontajlari hammasi ichida. Mana bu 1,30 ga 2,30, farqi elektromontajlari bilan 7,5 million. Mana bu 1,5 ga 2,5 2 moslik farqi elektromontajlari bilan 12 million. Kimga shunday prinsiplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz. Murojaat qilaverasizlar. Mana bu yerda yana telefon nomerlarimiz. Shu like bosib, qo'llab-quvvatlab tursangiz, Xudo xolasa prinsiplarimiz ko'p. Optim joylari. Kamchiligimiz bo'lsa uzr so'raymiz. Ishimizda bir kamchilik bo'lsa, Xudo xolasa yozib, kommentariy yozib qo'ysangizlar, Xudo xolasa qo'ldan kelgancha to'g'rilab boraveramiz. Mana bu yerda yana 1,80 ga 280 yarim krel. Mana raxsot ko'p bo'ladi deganim, bu yerda yana bitta rom yuridi-da. Buni ikkita romdan tashqari. Mana bu Xorazm viloyati Gullang tumaniga ikkita zapas olganmiz. Yarim krelda. Mana bu yerda yana bittasi. Obuna bo'lib, like bosib, o'zimni kanalimdan shu Xorazm Avto tirkamadan kanalimdan telefon qilsangizlar, Xudo xolasa bonuslari bor. Farqi elektromontaji bonus. Yana Xudo xolasa kelishtirib beraman. Shu like bosib, qo'llab-quvvatlab tursangizlar, Xudo xolasa optim joylari ham sifatli, yaxshi prinsiplar. Baquvvat ishlangan yaxshi prinsiplar. 12 viloyatga ham yetkazib beramiz. Xorazm bo'ylab dastavkamiz bepul. Boshqa viloyatlarga kelishilgan holda. So'zlarimizda kamchilik bo'lsa, hammangizdan uzr so'raymiz. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha xalqimizga prinsiplarni tanishtirib o'tdim. Like bosib, qo'llab-quvvatlab tursangiz, Xudo xolasa prinsiplarimizni xalqimizga yetkazib beraveramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.